Assalomu alaykum, efirda Samarqand hafta ichida axborot tahliliy dasturi. Viloyatimizdagi axborot xizmatlarida faoliyat ko'rsatayotgan hamkasblarimiz tomonidan o'tayotgan hafta ham sinchkov nigoh bilan kuzatildi. Eng muhimlari yuzasidan sharhlar tayyorlashdi. Studiyada men Shahboz Nazarov, endi esa Samarqand hafta ichida ko'rsatuvning qisqacha anonsi bilan tanishing. Kattaqo'rg'on tumanidagi Melixo'cha mahalla fuqarolar yig'ini yangicha ko'rinish kasb etdi. Viloyat yo'l xaritasi bo'yicha Boldir mahallasida qanday ishlar amalga oshiriladi? 81 nafar samarqandlik kishining yetim bolalar o'z uyiga ega bo'ladi. Narpaylik ikki shaxsotga uy berildi. Hashar farovonlik, mehroqibat va hamjihatlik uyg'unligi. Mahallamiz juda xarob holga kelib qolgan. 80-yil mana shu yerga ko'chib kelganman. Mana shu yerda qanaqa bir ahvol bo'ldi. Yo'llarimiz bardagi deb bizarda tasavvurimizga sig'maganda. Mahallalar o'zgarish bo'ladi deb o'ylamagan edim. Men shuni narsani o'ylaganim yo'q edim. Yerlarda yo'llar yo'q edi. 80-yil bilan hozirgi taqqoslasa juda katta farq bo'lgan. Ko'chalarimiz sement, asfalt bo'ldi. Mana shahar kayfiyati yashayapmiz hozir. Qarang, qanaqa ishlar amalga oshirilib berdi. Mana shunaqa punktlar quriladi, mana mahallalar o'zgarish bo'ladi deb o'ylamagan edim. Juda ham hammamiz xursand, baxtiyormiz. Kattaqo'rg'on tumanidagi Melixo'cha mahalla fuqarolar yig'ini yangicha ko'rinish kasb etdi. Bundan 6 oy avval 5000 dan ortiq aholi istiqomat qilayotgan aholi punkti og'ir ijtimoiy iqtisodiy ahvoldagi mahallalar qatorida edi. Viloyat hokimi rahnamoligida obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezonlari asosida keng ko'lamli qurilish va obodonlashtirish ishlari boshlab yuborildi. Ishchi guruh tomonidan mahallaning 5 ta enam yaxshi 2 tong qurg'oni, Melixo'cha, Agres qishloqlaridagi mavjud muammolarni o'rganib, shu asosda ish rejasi tuzildi. Ko'plar juda katta hudud bu juda orqada qolgan ekan sivilizatsiyasi, mahalla bino, mana maktablar, strukturalar hammasi qaralmaganda oddiy anoda edi. Keyin endi ko'rdida endi bab ko'z bilan ko'rgandan keyin uni odam ishonmaydi. Haqiqat ko'z qo'rqoq qul botir degan to'g'ri ekan. Mana shundan ish boshlandi bu yerda. Bir infratuzilmamiz og'ir ahvolda edi. Yo'llarimiz asfalt qilinmagan, o'nqir, cho'nqir bo'lib, suvlarimiz yaxshi emas edi. Ko'chalarga tosh to'kilib, asfalt qilinib, chiroyli holatga keltirildi. O'rtadagi guzarimizning o'rtasidagi hozir istirohat bog'i ajriq bosib, o't bosib bir yomon ahvolda edi. Tashlandiq deb o'tirgan edi. Sayrgohimizda yangi daraxtlar ekildi. Sivitlar qo'yildi, ko'chalarimiz asfalt qilindi. Tushimizga kirmagandi bu narsa. O'zgarishlar hozir ko'rib o'zimdan juda xursand bo'ldik-da. Oradan 5 oy o'tgach, aholi punkti tanib bo'lmas darajada o'zgartirildi. Ana shu voqea munosabati bilan viloyat va tuman mutasaddilari, keng jamoatchilik vakillari ishtirokida bir qator obyektlarni foydalanishga topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Prezidentimiz tashabbuslari bilan mana shu qishloq qisqa muddatda obod qishloqqa aylandi desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Sog'-salomat bo'lingizlar, xonadonlarda to'ylar bo'lsin, hech kim kam bo'lmasin, hamma orzu havaslariga erishsin, yurtimiz tinch bo'lsin, qishloq mana shu obodonchiligi hammaga muborak bo'lsin. Olib borilgan keng ko'lamli qurilish va obodonlashtirish ishlarida nafaqat viloyat va tuman tashkilotlari, balki aholi va homiylarning o'zlari ham jalb etildi. Buning natijasida mahalla yettiligi uchun barcha qulayliklarga ega yangi mahalla binosi qurib, foydalanishga topshirildi. Yettilikka hamma uslovyalari bor, ichida hamma shart-sharoit, kompyuter, daji kutubxonalargacha qilib berdi. Xalqda oltita bu yettiligimiz chin ko'ngildan bosh qilingan mana obod mahalla, obod xonadan, obod ko'cha mizonni endi saqlash uchun undan keyin yana bardavonlik bilan biz bu ishlarni jadallashtiramiz. Xalqqa to'g'ri tushuncha berib, buni asraylik, chunki keyingi avlodga xuddi mana shunday biz anomizni yetkazib berishimiz kerak.
Shuningdek, bu yerda tikuvchilik sexi tashkil etilib, mahalliy xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash imkoniyati yaratildi. Birga kelishimizdan oldin kollejda o'qiganman, kasb-hunar kollejida. Lekin ishlay olmaganman, sharoitimiz bo'lmagan, farzandli bo'lganman. Endi mana hozir prezidentimiz tashabbuslari bo'yicha mana hozir tikuvxona ochildi. Bu yerdan rahmat kattakon. Hammamizga yaxshi mana mashinalar olib keldi, zamonaviy. Biz o'rganamiz endi tikuvchilikni. Rahmat kattakon, sertifikatlar beradi. Qishloqdagi 4-chi umumta'lim maktabida kapital va joriy ta'mirlash ishlari olib borildi. O'zgarishlar 1978-yilda qurilgan 19-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotini ham chetlab o'tmadi. Bugun maktabgacha yoshdagi bolalar barcha qulayliklarga ega, yorug' shinam va keng binolarda tarbiya olishmoqda. 110 ta bola ta'lim tarbiya olardi. Mana hozir keng ko'lamli ishlar olib olgandan keyin bu maksikanimizga 180 ta bola qabul qilindi. Bunda oldin 16 nafar pedagoglar ishlagan bo'lsa, obod mahalla, obod ko'cha, obod xonadon ishlarini olib borilgandan keyin 22 kishi ishlaydigan faoliyat olib boryapti. Zamonaviy tipga aylangan ichkari xonadonlar, oshxona jihozlari, bolalarimizga yumshoq, qattiq inventarlar keldi. Aholi salomatligini mustahkamlash, ularga qo'shimcha qulaylik yaratish maqsadida kunduzgi statsionarga ega Gulobod oilaviy tibbiyot punkti barpo etildi. Endi chekka qishloqlar aholisi ulardan 35 km uzoqlikda joylashgan poliklinikaga borishlari shart emas. Ya'ni 35 kilometrga mana shu yerda 3618 ta fuqaromiz bolalarni emlash uchun dispanser nazoratida turganlar, homilador ayollar mana shu suv hovuzidagi oila poliklinikaga borardi. Ya'ni juda dash jonasi bo'lganligi uchun borib kelish transport masalasi juda qiyinchilik tug'ilardi. Shu narsa endi borga bir konteyner qurgandik, lekin ular talabga javob bermadi. Shuning uchun mana shu yerda Inomar qishlog'ida 3600 aholini o'ziga berkitilib, juda zamonaviy bir tibbiyot maskani qurildi. Mana shu yerda o'zida hozir oila shifokor bitta, stomatolog, akusher ginekolog mana shu yerda xizmat ko'rsatadi. 5 ta hamshiramiz shu yerda xizmat ko'rsatadi. Shuning ichida 2 ta doyamiz bor. Mahalla hududda qariyb 18 km yo'lga asfalt yotqizildi. 20 km ichki yo'llar shag'allashtirildi. 4 ta workout maydonchasi qurildi. 730 dona temir beton elektr uzatish liniyalari tayanchlari yangilandi. 2 ta yangi transformatorlar o'rnatilib, 14 tasi ta'mirlanib, 17 km sip kabellari yotqizildi. Ijtimoiy tarmoqqa Kattaqo'rg'on tumanining bitta yo'li qo'yilibdi-da. Bu qayer? Germaniyami, Rossiyami, Toshkentmi, Samarqandmi, Kattaqo'rg'onmi deb yozilgan. Juda ko'pchilik Germaniya deb yozibdi-da. Shunga ham alohida bir e'tibor qaratdimki, lekin men o'zim mana deputat bo'lganligim sababli mana shu ko'chalarda kelib ko'rganmiz-da. Men Kattaqo'rg'on deb yozdim. Da belgi qo'ydim. Endi qarang, haqiqatda mana shu ko'cha siz va biz bugun ko'rgan ko'cha. Amalga oshirilgan ishlar natijasida bitta yangi suv inshooti o'rnatilishi va 3 ta nosoz suv inshooti ta'mirlanib, 1400 dan ortiq xonadon toza ichimlik suvi bilan ta'minlanishiga erishildi. Shuningdek, 3 kilometrdan ortiq gaz quvuri ta'mirlanib, 1 kilometr uzunlikdagi yangi quvur o'rnatildi. 3 ta qabristonda to'siqlar o'rnatilib, hududi ham obodonlashtirildi. Hamma joyda daraxtlar, turli gullar ekilib, yashil maydonlar ko'paytirildi. 2 ta bekat, go'zallik salonlari, 1 necha ta ustaxonalar va savdo nuqtalari ham aholiga xizmat qiladigan bo'ldi. 50 dan ziyod tadbirkorlik obyektlari ochildi. Bu yerda savdo do'konlari, ishlab chiqarish MCJ'lar. Bundan oldin, 6 oy oldin mahallamiz juda xarob holga kirib qolgandi. Eski binolar, eski mahalla, qarovsiz edi. Maktablarimiz, detsadlarimiz, bolalar bog'chalari hammasi qarovsiz ahvolda edi, xarob ahvolda edi. Mana shunchalik o'zgarish, hayotimizga shunchalik yangilik, quvonch ulashgan insonlarga, prezidentimizga kattadan-katta rahmatlar bo'lsin. Viloyat hokimligi tashabbusi bilan o'ta og'ir sharoitda istiqomat qilayotgan 16 nafar kam ta'minlangan oilaning uy joylari kapital ta'mirdan chiqarildi. Shuningdek, ta'mirlashga muhtoj 857 ta uy joy tartibga keltirildi. Milliy xo'ja mahalla fuqarolar yig'inining ish bilan band bo'lmagan aholisini ish bilan ta'minlash va kasb-hunarga o'rgatish yakka tartibdagi tadbirkorlarning faoliyat yuritishi uchun qulay shart-sharoitlar yaratish masalalari ham ko'rib chiqildi. Bizlar ham albatta shaharda yashashni orzu qilganmiz. Mana shahariy kayfiyatda yashayapmiz hozir. Endi o'zimizga ham keldi. Hozirgi holatimiz juda ham yaxshi. Ayniqsa bir hafta ichida juda ham hammamiz xursand, baxtiyormiz. Endi bundan keyin juda ham yaxshi saqlaymiz degan niyatdamiz.
amalga oshirilgan bu kabi xayrli ishlarning natijasini odamlarning mamnunligidan Melixo'cha mahalla fuqarolar yig'inidagi insonlarning yuz ko'zida, jajji bolajonlarning shirin kulgusida ko'rish mumkin. Xalqni rozi qilish, insonning qadr-qimmatini oshirish yo'lida olib borilayotgan ishlar islohotlarning eng oliy maqsadidir. Bundan bir yil avval Pastarg'om tumanidagi Boldir mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi aholi o'z muammolarini hal etishni so'rab viloyat hokimiga murojaat qilgan edi. Ular buzilgan yo'llar, elektr ta'minotidagi uzilishlar, ichimlik suv va boshqa masalalardan iborat edi. Aholi murojaati asosida yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Unda belgilangan vazifalar qanday bajarilgan, shu vaqt ichida qanday ishlar amalga oshirilgani viloyat rahbarining Boldir mahallasida mutasaddi rahbarlar va aholi bilan uchrashuvida muhokama etildi. Ijrochilarning hisobotlari birma-bir tinglandi. Viloyat elektr tarmoqlari korxonasi tomonidan 560 ta elektr uzatish liniyalarining beton tayanchlari, 5 ta yangi transformator o'rnatildi. 4 ta transformator punkti ta'mirlanib, SIP kabellari o'rnatildi. Boldir, Qoraqalpoq 1, Qoraqalpoq 2 va Xo'ja qishloqlaridagi 11 km yo'l o'rniga 12 km yo'lga asfalt yotqizildi. 9 km ichki yo'llar esa shag'allashtirildi. Qoraqalpoq 2 va Boldir qishloqlaridagi yana 2 km ichki yo'llarga shag'al yotqiziladigan bo'ldi. O'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati hududiy bo'linmasi tomonidan ishlar haligacha yakunlangani yo'q. Quduqlar qazilgan, bitta suv minorasi o'rnatilib ta'mirlangan. Zangora olovga kelsak, barcha xonadonlar gaz balonlari bilan to'liq ta'minlangan. Uchrashuvda ta'kidlanganidek, ijtimoiy soha obyektlari tartibga keltirildi. 6-chi umumta'lim maktabi binosi ta'mirlandi va kengaytirildi. 5-chi maktabning eski binosi o'rniga qo'shimcha bino qurildi. Qishloq vrachlik punkti va Boldir mahallasi binolari ham yangilandi. Viloyat rahbari ijrochilarga barcha ishlarni yakunlash uchun 2 hafta muddat berdi. Uchrashuvda aholining murojaatlari ham tinglandi. Oshiqota mahallasi oqsoqollari mahallasi ham obodonlashtirishga muhtojligini aytib, amaliy yordam so'radi. Viloyat hokimi mas'ul shaxslar oldiga mavjud muammolarni o'rganib, yo'l xaritasi ishlab chiqish vazifasini qo'ydi. Yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarning ijtimoiy himoyasini kuchaytirish, ularni turar joylar bilan ta'minlash davlatimizning ijtimoiy siyosatining ustuvor vazifalaridan biridir. Samarqand viloyatida joriy yilda mazkur toifadagi 81 nafar yoshlarni uy-joy bilan ta'minlash rejalashtirilgan. Bu boradagi ishlar qanday ketayotgani viloyat hokimligida viloyat rahbari va mutasaddilari ishtirokida muhokama etildi. Qayd etilishicha, bugungi kunga qadar 35 ta xonadon xarid qilingan. Ularning 22 tasi hali zarur mebel va maishiy texnikalar bilan jihozlanmagan. Qolgan 46 tasiga kelsak, ishlar sekin ketmoqda, dedi Erkinjon Turdimov. Davlat yetim bolalar uchun turli ijtimoiy dasturlarni amalga oshirish bo'yicha bir qator vazifalarni o'z zimmasiga olgan. Bu jarayonda budjetdan ajratilgan mablag'larni to'g'ri yo'naltirish zarurligi, bu jarayonda yuzaga kelayotgan muammolarni kompleks hal etish belgilangan reja asosida ish olib borish zarur, dedi viloyat hokimi. Narpay tuman rahbariyatining uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha o'z zimmasiga olgan majburiyatlarni o'z vaqtida bajarganligi ijobiy baholandi. 3 kun muddatda yetim bolalar uchun 2024 yil uchun belgilangan tavsiya etilgan narxlarda uy-joy ajratish va uni sotib olish uchun ijtimoiy himoya boshqarmasiga arizalar berilishini ta'minlash bo'yicha topshiriqlar berildi. Ta'mirlangan va jihozlangan xonadonlar yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarga bir oy muddatda topshirilishi shartligi belgilangan vazifalar ijrosi esa viloyat hokimligida bo'lib o'tadigan navbatdagi yig'ilishda ko'rib chiqilishi bildirib o'tildi. Narpay tumanida yashovchi ikki shaxsiyatlar hayotining eng baxtli damlarini boshidan o'tkazmoqda. Ularning orzulari ushaldi. Har ikkala yigitlar ham ota-onasidan erta ajraldilar va shu vaqtga qadar ular o'z uylari bo'lishni orzu qilib yashashdi. Bugun esa ularning qo'lida yangi uy kalitlari. Tuman hokimi, keng jamoatchilik vakillari ularni ushbu kun bilan tabriklashdi. Shaxsot Jiyanovning Tortuvli mahallasida yashovchi qarindoshlari orasida faqat bobosi bor. Narpay tumani hokimligi tomonidan yigitning iltimosiga ko'ra eski uy sotib olinib, to'liq rekonstruksiya qilinib, barcha zarur mebel va jihozlar bilan ta'minlandi. Buning uchun mehr daftari jamg'armasidan 350 million so'ma bilan ajratildi. Mana Tortuvli mahallasida yashovchi Jiyanov Shahzodjonga bugun yurtboshimizning tashabbuslari bilan tumanimiz hokimi rahbariyati tomonidan mana shunday bir shinam zamonaviy barcha talablarga javob beradigan chiroyli uy topshirilyapti. Mana shu uyga yaxshi kelinglar. Nima qilsa mana rejalashtirilibdi, yaqinda katta to'y bo'ladi bu xonadonda. Butun davlatimiz tomonidan yoshlarga qaratilayotgan bir tadbirning namunasi deb hisoblayman. Yangi xonadon egalarining so'zlariga ko'ra
ko'ra, bu kun ularning hayotidagi quvonchli va hayajonli lahzalardir. Davlatimiz rahbari tomonidan ko'rsatilayotgan bunday ko'mak bizni oyoqqa turishimiz, ertangi kunga ishonchimizni oshirish imkonini beradi, deydi uy sohiblari. Endilikda Shahzod bobosi bilan ta'mirlangan tomorqasi bor uyda yashash imkoniyatiga ega bo'lganidan mamnun. Muhtaram prezidentimizga kattakon rahmat aytib o'tmoqchiman. Shu yoshlarga qaratilgan katta e'tibor uchun. Keyin shu biz akabi yetim bo'lganiga ham qaratilgan e'tiborlari uchun. Hammasi uchun kattakon rahmat. Mana bugun uy oldik, hamma yig'ildi mana xalq shu yerga uyda topshirib, kaltini beryapti menga. Juda ham xursandman. Shahzod Toshpulatov butun umri davomida bu kunlarni orz qilib kutgan edi. Ayoli va farzandi bilan ijaraga uy olishda qiynalishdi. Oila vakillari yangi uylari qulay va shinam bo'lishini tasavvur ham etishmagan edi. Tuman hokimligiga Haqiqat mahallasidan Mehr daftari jamg'armasi hisobidan 450 million so'mga namunaviy uylardan birini ushbu oila vakillariga sotib olib berishdi. Tadbir ishtirokchilari uy sohiblarini tabriklab, ularga yangi uylarda baxtli hayot kechirishlarini tilashdi. O'zbek xalqining azaliy va o'zgarmas an'analaridan biri bu hashardir. Uning mazmun-mohiyati farovonlik, mehr-oqibat va hamjihatlik uyg'unligidan iborat. Narpay tumani aholisi ota-bobolarining avlodidan avlodiga o'tib kelayotgan an'analarni muqaddas e'zozlaydi. Hududning 2000 nafarga yaqin aholisi, jumladan oqsoqollar, tashkilot vakillari, mahalla faollari o'z tumanining taqdiriga befarq bo'lmagan fuqarolar yig'ilib, erta tongdan Oqtosh shaharchasiga yig'ilishdi. Bu yerda qirg'oq bo'yi, sohil bo'yi istirohat bog'i tashkil etilmoqda. Hozirda loyihalar ishlab chiqilgan, ayni paytda obodonlashtirish ishlari olib borilyapti va hudud chiqindi va o'lanlardan tozalanmoqda. Binolar fasadlari tartibga keltirilyapti. Narpay kanali qirg'oqlari mustahkamlanib, manzarli daraxt va butalar ekilmoqda. Tashabbuschilarning so'zlariga ko'ra, velosiped va piyodalar yo'laklari yaratiladi, sayyohlik joylari barpo etiladi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi xabar edi. Voqealar rivojini ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Boshlanayotgan yangi ish haftasi omadli va barokatli kelishini tilagan holda xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling.